Bo'lsalar, onamga aytib beraman. Onam, mehribon onam, sizga o'xshamadi o'g'lingiz. U erkaroq, o'jarroq yana. Ayting, nima istar ko'nglingiz, nima yegingiz kelyapti, ona? Palovmi yo sergo'sht norinmi? Hech tortinmay ayting, barini poyingizga sochay borimni. Nima yegingiz kelyapti, ona? Bolam, bolam deb yuravermang. Har narsaga kuyunavermang. E bo'ldi, shu pensiyangizni hech kimga bermang. Hamma qadrini bilyapti, ona. Endi og'iz oshga yetganda oshqozonga botar demangda. Axir topib keldingiz-ku biz yeganda. Eh, bu hayot shunaqa ekanda. O'ylab emas, o'ynab sen yengsiz ham. Sal gerdaying, bolam topib keldi deysiz ham. Biz siz luqma totmadingizdek yog'li oshlar yedik siz ham. Bolamanda hali ham bola. 1-2 so'm oshinganim bor. Yuring, ketdik, boramiz bozor, imkonim bor, ayting bemalol, nima kiygiz kelyapti, ona? Bolam qo'y deysiz. O'zing to'y deb o'zing qo'y deysiz. Buncha meni g'amimni yeysiz. Men qolib hatto bolamni deysiz, a? Bolamanda hali ham bola. Qarshimdagi munis azizam. Maylimi bir gapimni aytsam? Negadir zo'r yozolmayapman. Zo'r qo'shiqlar aytolmayapman. Menga nima bo'lyapti, ona? Ko'p yig'lagim kelyapti, ona. Shu yozimda kunlar o'tyapti. Dardim meni sekin yutyapti. She'r yozilgan daftarni yopdim, yana qaytib o'sha ishimga chopdim. O'zimga hayot yo'llarida bir ikkita yangi nom topdim. Mashhur Dilimi bemehr bola. Qulog'imdan bir cho'zgin, ona. Yuragimdan ketkazib g'ubor, sen yaxshisan deng bir bor. Atrofingizda bo'lib parvona, rozi qilay deymanda, ona. Rahmat.